biroz to'xtalishdan so'ng Payariq Oltin Liga biz davom etamiz. Yo'ltepa bosh sho'rash terma jamoalari yigitlar o'rtasidagi uchrashuv. Demak, 8-3 hisobi bilan yo'ltepaliklar oldinda. Xavfli hujum bo'lishi mumkin bo'lgan vaziyat. Demak, kuzatamiz. Noto'g'ri uzatma sabab to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Har ikkala terma jamoalari tomonidan birin-ketin qilinayotgan xatolar va maydon markazida yo'ltepaliklar to'pni nazorat qilishmoqda. Darvozabongacha yetib bordi va noaniq pas sabab ushbu to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Qadrli do'stlar, ikkala jamoa o'yini ham ancha energiyaga boy va tajribali o'yinchilardan tuzilgan. Har bir o'yinchi yillar davomida ko'plab turnirlarda o'zini ko'rsata olgan va hozir esa xavfli hujum. Zarba qandaysi? Mana sev do'stlar, Yo'ltepa darvozaboni tomonidan amalga oshirilayotgan sev va noto'g'ri darvoza tomon yo'llangan to'p sabab qarshi hujum bo'lishi mumkin. Ayni paytda esa darvoza tomon yo'llangan bosh sho'rash darvozasi tomon yo'llangan zarba biroz noaniq. Va gapim chala qolmasin, har ikkala terma jamoasi o'yinchilarini ko'plab turnirlarda ko'rganmiz. Ularning o'yinini bilamiz, guvohiga aylanganmiz, yaxshi natijalar ko'rsatishgan va bugungi o'yinda ham aynan buning yana bir bor guvohiga aylanyapmiz desak, menimcha adashmagan bo'laman. Hozir esa bosh sho'rash jamoasi tomonidan amalga oshirilgan zarba biroz noaniq. Demak, yo'ltepaliklar hujumga o'tishmoqda. Birga bir vaziyat, qanday vaziyatni yo'q qilmoqda, qanday vaziyat. Darvozabon bilan birga bir chiqib ketmoqda. Va burchak zarbasi to'g'ri darvoza tomon yo'llanmoqda. Afsuski, shundoqqina to'pni osongina oldirishdi va bosh sho'rashliklar hujumga o'tishmoqda. Xato, birga bir vaziyat. Gol! Mana gol do'stlar. Mana zarba, qanday zarba, birgina xato 9-3 hisobiga yetdi hisob. Yo'ltepaliklar ishonchli o'yin ko'rsatishmoqda va ajoyib zarba sabab hozir esa hakamlar tomonidan o'yinchiga sariq kartochka ko'rsatilmoqda. Menimcha bunga sabab ogohlantirishlarsiz o'yinni tark etgani va formani, umuman liboslarni maydon ichkarisida bemalol almashtirgani sabab aynan ushbu kartochka ko'rsatildi. Hozir esa bosh sho'rash terma jamoasi yigitlari hujumga o'tayotgan bir paytda qaytarishdi. Yana hujum, yana noaniq zarba, yana to'p darvoza ustunining tepasidan o'tib ketmoqda. Shiddatli o'yin, har bir daqiqada xavfli hujumlar, har bir daqiqada xavfli tepishlar, darvoza tomon amalga oshirilayotgan hujumlar, darvoza tomonga tepilayotgan to'plar shiddatli bo'lyapti do'stlar. Ayni paytda to'p qo'lga tegdi deya hakamlar tomonidan baholandi va jarima zarbasidan so'ng yana bosh sho'rashliklar ana birga bir o'tib ketish imkoniyati va zarba darvozabon tomonidan ishonchli harakat do'stlar. Bosh sho'rashning hujumini kuzatamiz. Qanday pas, qanday birga bir vaziyat, darvoza tomon berilgan zarba darvozabon tomonidan ishonchli harakat sabab qaytarildi va to'p yana darvozabonga uzatildi. Ana endi javob hujumini kuzatamiz, ko'ramiz yo'ltepaliklar qanday harakat qilishadi.
Mana zarba do'stlar, qanday zarba. Bitta emas, ikkita darvoza bo'lsa ham menimcha bu to'p darvozaga borib tushmasdi. Anchagina tepadan o'tib ketdi. Bunday vaziyatlar menimcha kerak emas. Sababi har ikkala jamoa ishonchli harakat qilayotgan bir paytda bunday zarbalar ularning ishonchini yanada susaytiradi. Hozir esa boshroshliklarning hujumi, yana burchak zarbasi. Yo'ltepaliklar to'pni ishonchli nazorat qilmoqda. Maydon markazidan oldinga uzatilgan to'p darvozabongacha yetib bordi. Yana boshrosh jamoasiga tomonidan hujum, darvozaga berilgan zarba noaniq zarbalar soni anchagina ortib bormoqda do'stlar. Bayariq oltinligiga ijtimoiy tarmoqlar orqali bizni qo'llab-quvvatlang. Hozir esa yo'ltepaliklarning hujumi, yana noaniq uzatma va o'yin o'z nihoyasiga yetdi. Natijalar esa 9-3. Yo'ltepaliklar ishonchli g'alabani qo'lga kiritmoqda. Bayariq oltin ligasi futbolchilari, assalomu alaykum hammaga. Xudosi hozir Yo'ltepa bilan boshrosh o'yinlari bo'lib o'tdi va bu yerda Yo'ltepa jamoasi 9-3 hisobida o'z komandasini saqlab qoldi.